Ama hayır. Hoş geldin. Tut kurban kanalıda premier. Qaraylar bilan maktabda keldim men, hali maktabni qulp ochilmadi qani. Ya bu baliqlarga odam qarab to'ymaydi yo'q ey. Bu baliqlarga qay. Bu baliqlarga odam qarab to'ymaydi yo'q. Hozir men laqalarni ham sari, boshqa baliqlarni ham sari. Ha baliq suvda chiqib qaynayapti-da xullas. Xohlagan joyingizga tiqsangiz baliq bor-da, garajchi. Bu qaray baliq ey. Azizlar, baliqlar ko'ringlar mana. Like podpiskaga arzimaydimi? Baliqlar, ha? Baliqlar like podpiskaga arzimaydimi? Do'stim. Akang o'zi trendda. Akang o'zi trendda. Omad hammaga. Bosinglar, xullas. Baliqlar qaranglar mana. Yuribmiz mana. Paqa, paqa, qo'l ko'taring o'y. Musofirlarimiz uchun. Musofir, qani bo'lsin. Bu qara o'zbek shunday.